assalomu alaykum hurmatli hamkasbim Psixiatr misiz yoki medpsixologdirsiz psixolog yoki mening jonijon hamkasbim psixoterapevt bo'lsangiz ham sizni Zemin ahmedovaning EMDR, ya'ni Eye amomens intraprosessing metodini o'rgatish kursiga taklif qilaman bu metod amerikada prensis Шапиро tarafidan yaratilgan psiхоterapiya с помощью движения глаз deyiladi ruschasiga o'zbekchasiga ko'z harakatlari yordamida psixoterapiya usuli deb atalib eng og'ir holatlarda travmatik holatlarni avariyani yong'inda qolishni cho'kishni hayotidagi og'ir krizis holatlarini yomon kasal bo'lishni miyadan ketmaydigan yopishqoq fikrlarni va nevroz holatini ham o'chirishda yordam beradi hurmatli hamkasbim uch oy davomida o'rgatiladigan bu kursga murojaat qiling va sertifikat oling